xullas zelindan bu yoqdan unchalik qimmatmas ekan. Karachi ikkita zelin oldim. İşte mamnaqa kenza oldim. Bitta zubachiska oldim. 7 dirham bo'ldi. 7,5 dirham. Bu bitta 22-23 ming so'm atrofida. Demak, zubachiskani gidata bir 6-7 ming so'm desak, gidata zelin 8 ming so'm ekan-da. Xullas Dubayda yashasam asosiysi mana shu anaqa gasisalar qimmat, kvartiralar qimmat. И плюс ресторан, ресторанга borib bunday ovqat yeysiz, qimmat atak. Bunaqa o'zingiz olib, bunday pishirib qilsanglar agar unaqa qimmat emas ekan. Bizniki mana Palmarollardagi Sofiya degan otelning yonidagi G39 villamiz xullas. Villa. Xullas villaga kirasiz. Kirgandan mana bu yoq tepasi. Bizanki 2 etaj mana tepadagi pastda. Kirgandan mana mana bu yerga anaqamiz. Bu yoq garaj. Bu yoqqa basen. Xullas havo shunaqagi xuddiki hammomga kirsangiz agar qanaqa vlajniy issiq sraz terlaysiz. Bu ham xuddi shunaqa. Mana bu mal. Qalbda o'tirib, bunday bitta chaqchaqlab issiqda hammom nechida o'tirganda shunday kirasiz. Bu yoq salqingina. Sraza konditsioner ishlab turibdi. Kirgandan biz dars o'tadigan joyimiz mana bu bo'ladi. Yoqda televizor, konditsioner mana tepada, bu yoqda, bu yoqda hamma joy konditsioner. Kelgandan o'ng tarafimizda kuxniya, xonadelnik, mikrovlnovka, короче, hammasi bor. Bu yoq kuxniya. Kuxniyadan ne chiqamiz? Bizga sen olib. Kuxniyadan chiqamiz. Bu yoqda mana bir sandiqlar bor. Tuvalet kanchi. Mana kiramiz bu yoqda. Bilmayman qanaqa xona deydi. Mana shu anaqa suv qullanmoqlar ekan. Bizga ikkinchi etajga chiqamiz. İkinci etajga chiqqanimizdan mana bitta xonalar. 1 2 3 ta xona bor. Bittasi prochka, bittasi yana bitta sanitar tualet garaj. 1 2 3. Bu yoqqa gasinsaga o'tib ketiladi. Bu yoqda gasning nomerlar gasinsaga o'tib ketiladi. Bizda xonamiz ana bu. Mana kirgandan. Bu yoqda. Yana tualet, vanna, lavabo. Mana bu joy. Hozir bu birinchi biza bo'lganimiz uchun bu yoqda hozir срочныйga rasmlashib qo'yilgan. Atak ha u villada, u yoqda yana bolalar bor. U villada polni hammada mana bunaqa endi bir kishilik kravatlar i har bitta xonaga 3 ta odam yotadi. Hozir bizda endi 4 kishi bo'lib yotibmiz. Shunaqa bo'lib qolgan uchun atak normal. Toza-toza edi hammasi. I mana ikkinchi etajdan ko'rinishi yo'q dengiz. Dengiz. Boyagi ko'rsatganim boyagi xonadan ne o'tsa agar bu tarafga eshik ko'rsatdim, gaz esa ichida o'tsa, u yo'g'i ham dengiz, u yoqda уже cho'miladigan joy. Odamlar cho'milyapti. Xullas shunaqa, endi yana video qilishda davom etamiz. Keyingi videoda ko'rishguncha. Xo'sh, videomiz davom etadi. Cho'milishga endi chiqamiz. Yana o'sha boya ko'rsatgan joyda. Mana kecha oldim shu yerdan. Dubayski shortchani ham kecha oldim, tapchikani ham shu yerda oldim. Xullas shortik azgina qimmatroq bo'ldi, chunki 79 dirham. 79 dirham gidata 25 dollarlar atrofida bo'ladi. Futbolka 22 dirham. Xullas 360 dan hisoblaysizlar, 100 dollar 360 dirham. Короче, bilmadim qancha ketdi shu turishni o'ziga, gidata
50 dolarga yaqin ketgandir. Biz ketdik endi plyajga chiqamiz. Ha bu Ramazonxo'ja. Qabulga o'tirganami? Yo'q, Instagram plyajga qo'ydi. YouTube uchun. İkinci etajda jana xonamizdan chiqib, o'sha bizga assessiya. Bu yerda o'sha azgina madaniyat bilan teshkil. Aha. Ha? Tramp plyajga chiqamiz sizga borib. Valda. Hozir men eng karot yo'l ko'rsatib qo'yaman. Plyaj tez chiqish yo'li. Endi bu yerda patnisizlar so'rash mumkin-da, xonalari qanchadan bu? Xonalarimi? Xona. Mana shular xona. Yo'q, xonalik kvartiralar bor, 2 xonalik bor, 3 xonalik bor. Uzoq 3 xonalik villa olgan bo'lsa, eng qimmati oyiga 20-25 ming dollar turadi. Villa bizda turgan. Villa. A, men bularni ichi bu xonayu to'g'rimi? Mana 1-2 xona. Yo'q, bu hozir o'sha villa 2-chi etaji. 2-chi etaji. Aha. Xona tepada 2-chi etaj boshlanadi. Aşkta o adam yaşayaptı mı? Ya, bu aki servisim bu. Yok şimdi ben bilmedim. Bu da yaşıydı, lakin bu iki etajlı yudu. Aaa. Bu ise arzara oturadı. Primer 15-17.000 dolar oturadı. Arzara oğlu 15-17.000 dolar. Bir kaynlı yudu oraya gebelmedim ki, lakin hiç de mesela meyveler yok, şortlar yok, anakalar yok. Bir de bunu dolayacağız. Yıllıkı 100 bin lira geliyorum. Bir de 30 bin dolar yiyeyim. Yıllık 30 bin dolar. Da. Bir fanlı karısını için mevlisiz bu mevli, şutla bu mevli, Wi-Fi, kanser bu mevli. Bu palmor oldu ha? Yok, numada mı? Şarjıdan mı? Palmada. Palmada. 30 bin dolar. Saray parkında borçlu da. No, eğer bir de bir yıl böyle koysayız. Lakin bunun daha böyle çıkıyor. Kupçayı bol kölümde. Kulayı torta çekti böyle. Aha. Masal ne çıktı? Biraz biz zorla koyuyoruz da, English. Tanış bir şart kalli. Çünkü o eskisiz bu kimine kay kuruşluyum bu saray farkında bir kuali kvartiyelerin altında. Künigi 200 olur be. Evet. Tayyarlı. Künigi 200 olur? Evet, künigi 200 olur. Bu kimine kayıt kuali kvartiyelerin altında. Evet. Gece saat 10 değil ki, çıkıp gitmem. Ama biz ilerleyelim ortamız. Evet. Hala, denizge. Çömülüşge. Yo'q, yo'q, hech qanday bo'lish kerak. Ya, paketni olishmas. Qarochi, bu videoni olmay turay. Bu yerdan kiyimsizlar ko'p. Ular oyoqlarini yechib, tartishkanlarni yechib ketdik. Mana bu plyaj mana. Dahshat. Ha, gap bo'lishi mumkin emas. Ulas kelinglar Dubayga. Chotki hammasi. Zo'r. Nima qildi? Manjalangani. Ha. Kichkina kichkina qani. Kichkina. Suv lekin bor, vashi issiq ekan bor, mazza. Sal o'tirib ol, qizilni olib yuborsangiz, anaqa muzdayroq bo'ladi. Qizilni chunki. Qizil. Ha, men o'tib kelganman. Atak. Qala o'tib, kater o'tib qoladi, o'sha apasnida bosib ketib qolish mumkin. Juda ham iliq, tiniq. Man ko'rinmayapti oyoqlar. Dahshat. Haqiqatda zo'r ko'rinishi. Bu yoqda mana anaqa Atlantik ko'rinib turibdi. Bu yoqda mana o'sha shaharni anaqasi ko'rinib turibdi, senter. Xullas, vid juda ham zo'r. Dahshat. Suv Короче, ilıq kuruqli sutka, короче. Chotka. Haqiqatda zo'r. Mazza. Lekin, bunday oddiyroq ishda ishlab ham Dubayga kelib ketish mumkin. Chunki bilasizlar, Dubayga viza olish shunaqa qiyin emas. Juda ham oson. Turishdan qaytdik, villamizga kiramiz. Taraf vid qaranglar, qanaqa chiroyli. Gayoligi, ma Aziz Xalifovga rahmat aytaman. Chunki hech kim sir emas 1600 dollar berganmiz. 1600 dollar ichiga kvartira, mana bu uxish plus bilet, короче, viza hammasi kirganda. Juda ham arzon bu. Biz turgan villa bir oyda 20 ming dollar ekan. Endi tasavvur qiling. Biz bergan pul u urmoqan bo'lmaydi-da. Shu sabab men lekin Az Xalifovga gap yo'q. Rahmat aytaman chunki bu inson shunaqaki, masalan, ko'pchilik tupoylar o'ylashi mumkin-da, "Oy, bular Az Xalifov shuncha pul topsa, yana o'quvchilardan pul oladimi?" deb o'ylashi mumkin. Yo'q.
shunaqa insonlar borki, o'zi bir narsaga erishsa, o'sha narsani boshqaga ham ravo ko'radi-da. Xuddi menga o'xshab, men ham shunaqaman, shunaqa sortdaman. Az haliki xuddi shunaqa insonlardan-da. O'zi shu darajaga yetganmi, boshqalarni ham shu darajaga yetishini xohlaydi. Shu sabab 1600 dollarni ichiga mana Dubay sayohati 14 kun Dubayda mazza qilib aylanib, bu hamma ham bu ishni qilmaydi to'g'risida. Men gap yo'q, az haliki haqiqatda zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Вообще net slov. Bugün Jimmy'dan firmini tuxum paytalyanski. Ay kapışma. Ay çok çok. Gavyodaki. Yorvordi tuxum yani lekin gavyo. Pişirishdi deydi. Har bir shef-povarning o'ziga yarasha fantaziyasi bo'ladi. Shu sabab ham shef-povar bo'la oladi Luboy povar. Fantaziyasiz shef-povar shef-povar emas. Xullas, Mahmetda ovqat qilganimizga prosta go'sht, sabzi, kartoshka, piyoz bilan ta'm chiqarish juda ham qiyin, to'g'risini aytsam. Keyin men qidirdim, nima qilay deb. Keyin qarasam, qo'y go'shti ham bor ekan. Men o'zi moldan solgan edim birinchi. Keyin qo'y go'shtini ham topdim. Bu ham konechna tam beradi ovqatga va keyin qarasam xolodilnikda qazib turgan ekan, mashinchada qazib bor ekan. И qazini soldim, что бу узбекский там келиши учун яна ham. Ундан кейин нима бўлди? Зелен мана. Албатта биз уни вкусна бўлади. Хулас ўзингизлар еб баҳо берасизлар энди. Жазор бўлмаса ҳам қўлимиздан келганча ҳаракат қилдик. Xullas, mana ovqatimiz pishdi bizda. Xo'p. Nima deydi? Bronma deb qo'yiladi. Gap yo'q bo'ldi. Dubayda o'zbekcha shurva. Bunaqasi bo'lmagan. Ha, mana. Ey, shurva kelinglar. Azamat Xo'ja, Aziz aka. Kelinglar. Xurshid bey, o'zbekcha shurva ichmoqchi bo'lsalaringiz, marhamat qilasizlar. Shurvamiz ko'p. Bemalol yetadi. Bemalol yetadi. Ay, bay, turishini qaranglar. Fantaziyalarni, qazilarni qaranglar turishini. Unda boshladik bismillohir rohmanir rohim deb. Cho'mich faqat. Hech kim turmadi. Mana, bismillohir rohmanir rohim. Marhamat. Voy zot. Если что, ДП бор. Politsiyaga telefon qilinglar. Marhamat. O'zbekchasiga sho'rva.
Xullas mana sho'rva bo'ldi. Bugun ikkinchi kunimiz. Kecha birinchi kun kalpaza palpaza yegandik. Bugun ikkinchi kun. Sho'rva o'zbekchasiga. Bay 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 bay. Qazlar bilan ichiga. Xullas bugun Dubayga uchinchi kunimiz. Birinchi kun chiqganimiz esa 2-3 kun. Hozir paintball o'ynashga ketmoqdamiz. Albatta Aziz Xaliqov bilan birgalikda. Ana akamiz taksi zakaz qilyaptilar. Hozir boradigan biz Palmor oldamiz. Ha, uje kelyapti mana. Taksi narxini aka ko'rsatib yuboringlar. 119 dirham. 119 dirham bo'ldi. Bu 30 dollarmi aka? Ha, sal ziyodroq, ha? 28 dirham. Demak, boradigan joyimizga ham mana shuncha. Ana bormoqdamiz hozir. Xullas ko'rishda davom etamiz. Qizlar hali oldinda. Bugun 3-chi kun hali. Hali oldinda yana bizni necha kun 11 kun kutyaptimi? 11 kun. Eng yosh treyderimiz 17 yosh. Xullas hozir endi taksidan video ketadi. Hammasi zo'r, zo'r nastroyda. Kamchiliklar chatga. Xullas biz taksiga o'tirdik va qayerga yo'l oldik? Action Park Dubai. Paintball o'ynashga ketdik mana. Tog'amlarni chaqirganmiz. Ketmoqdamiz. Voqea rivojlanishi bo'ladi endi. Mana. Bayut ekan bu domning nomi. Biz ketmoqdamiz, hali yetib bormadik. Ana eng zo'r ko'cha Sheyx Zayed edim, ha? Mana shu ko'chada biz. Ha, yo'q e? Yo'q, yo'q. Mashin. Sheyx Zayed Street, yes bro. Yeah. Amakimni qaranglar. Rasmlari zo'r ekan. Taksi chaqamiz. Hozircha 32 bo'ldi. Bu gideta 10 dollar atrofida. 9 dollar. Ketmoqdamiz. Güzel, güzel cüdeyem. Kupliğini kanı? 5. Koyunlu geç. Lan Hamas da olan bora. 90 foizi muhacirler. Şeyhler domda durmasa gerek ya. Ana Emma. Bula dom bilmi. Dubai Marina Mall. Lekin gap bo'lish mumkin emas, lekin haqiqatda yorib tashabdi. Qaranglar hozir mana ko'rsatib yuboringlar. Haqiqatda gap bo'lish mumkin emas. Haqiqiy ertak bor-ku, вообще hozir mana ko'rsataman. Mana qaranglar. Tashadan opala. Gap bo'lish mumkin emas. Qolganlar kelishdi. Mana kelishdi bular ham. Ikkinchi raqib jamoamiz. Xo'shidagi bizaga dars beryapti. Azamat Xo'ja, Aziz Xaliqov. Bizni jamoa. Biz mana ichiga kirdik. Bu yoqda karotchi ko'p narsa qilsa bo'ladi. Oldi bir guruhdan. Bas come on otish, ballo battar xolas hammasi bor. Tipa da mashina, na, karotchi. Gabulchi. Zo'r. Thank you.
kamon atmoqda lan. Bunga tomoshabin. Kim ot ko'rgan o'zi? Qani? Yoshlikda otardik. Soat 11 bo'ldi, yarim kecha soat 11. Qorin ochdi va biz McDonald's zakaz qildik. Pin polizlar ham bor, oppoy. O'zlarini bisildi. McDonald's. Big Mac. Hammasini McDonald's. Kattasidan zakaz qildik. Kolalar ham o'zi ham 1 litrlik kola. Kola keldi. Bodom o'zimizdan kelgan. Frida kattasidan. Chaqirtiraman. Xullas, Dubay bugun 4-chi kunimiz, xudo xohlasa 4-chi kunimiz tugamoqda mana, ertadan 5-chi kunda yangi videolar chiqadi. Sağ olasizlar.